bolalar, ha? 40 ta qulog'i borlarni nima deymiz? Quloq. Asa yaxshi eshitsa kerak shular, ha? 40 ta qulog'i zo'r eshitadi. Keyin bularni o'qituvchisi 40 ana quloqsiz deb ham so'kib bo'lmaydi, so'kmaydi. Hamma yo'q quloq bo'ladi. Qani quloqni ko'rganmisiz? Paparotni. Xona o'simligi, Nazira opam xonasida bor ekan. Bular yuksakroq tuzilgan hamda chidamliroq o'simliklar hisoblanadi. Shu sababli bular qadimiy o'simlik bo'lsa-da, lekin ularni hozirgi kunga kelib 10 mingta turi saqlanib qolgan. 10 ming. Tushundingizmi? 10 mingta turi, xususan tropik va subtropik mintaqalarda ularda daraxtsimon vakillari ham uchraydi. Lekin bizda faqatgina ko'piylik o't. Quloqlar, qariqbo'g'inlar singari ildiz poyali ko'piylik o'tlardir. Asosiy qismini barg tashkil etadi. Mana tuproqda ostida ildiz poyasi bo'ladigan bo'lsa, ha? Undan mana bunday o'simlik chiqadi. Faqat mana shunaqa barglar joylashadigan novdalardan iborat bo'ladi xolos. Tushunarlimi? Nima deydi? Shohjahon, babichka deysanmi? Ha, endi hamma o'zi ko'p ishlatadigan narsasini biladi. Mana shu babichkaga o'xshaganlari barglar hisoblanadi, Shohjahon. Barglar. Barglari qanaqa tuzilgan ekan? Patsimon. Tog'patsimon, juppatsimon bilmayman unisini. Sanab ko'rasan, xo'pmi? Bo'yini uzunligi bu qirqquloqning nomi Zuhrasoch. Ha, Zuhrasoch deyshadi. Mana shunaqa faqat mana shunaqa barglardan iborat bo'ladi. Tushundingmi? Bo'yini Zuhrasochning bo'yini uzunligi 10-40 cm keladi. 10-40 cm o'simlikni oilalarda yana bittasi bor. Qo'shib yodlaysizlar. Yer bag'ir tugmacha gul degan. Tushundingmi? 10-40 cm o'simliklar nechta ekan? Ikkita. Bittasi. Zuhrasoch qirqqulog'i. Zuhrasoch qirqqulog'ining barglari bor. Mana barg bo'lsa, mana barg. Ikkita barg turibdi. Shu bargning ostki tomoniga qaraymiz. Qaradingmi? Ostki tomonining ikki chetida mana shunaqa chetida. Ko'rdingizmi? Chetki qismi, qarang. Ostki tomonining chetki qismlarida qo'ng'ir rangli bo'rtmachalar joylashgan. Qanaqa ekan? Qo'ng'ir nimachalar? Bo'rtma. Cha. Uni nomini Sorus deyiladi. Nima deylar ekan? Sorus. Soruslarning ichida sporangi bo'ladi. Sporangi. Sporangida har doim nima yetiladi? Spora. Nima yetilar ekan? Spora. Demak, spora hosil qildimi? Kim? Demak, u qanaqa o'simlik ekan? Sporafit ekan. Sporafit. Sporalari qirqbo'g'imni nam tuproqqa tushadi, nima bo'ladi? Ichiga ajraladi. Ba'zi birlaridan erkak o'simta, ba'zilaridan xo'sh o'simta. Ularda bitta so'z bilan qanaqa bo'ladi? Gameta. Bunda faqatgina bitta gametalik o'sish chiqadi. Nimaga o'xshatib qo'ydim? Yurakka. Yurakka nimasi bo'ladi buni? Qavon emas. Rizoida bo'ladi. Bildingizmi? Yuraksimon shaklda. Unda ham arxagon ikki xil bo'lsin. Mana uni nomini anteridi desak, anteridi. Bunisining nomi arxagoni. Bu qanaqa a'zolarida? Anteridi erkaklik, jinsiy a'zolar. Anteridi nima yetardi? Spermatozoid. Arxagonidachi hujayra. Hujayra bilan spermatozoidni bitta so'z bilan nima deb ataymiz?
Gameta. Gameta hosil qiluvchi o'simlikning nomi Gametafit. Gametafitga ta'rif beraman. Qirqquloqning gametafitidagi kattaligi 1 santimetrlik, shakli qanaqa? Yuraksimon. Yuraksimon shaklda yashil rangli bo'ladi. Bitta o'simlikmi? Nechta jins bor? Ikki jinsli. Ikki jinsli gametafitga tegishli. Zuhrasoch qirqquloqi. Tushundingizmi? Ikki jinsli gametafit. Bir jinsli, bir uyli gametafitchi. Ular o'simlik. Bir jinsli, ikki uyli o'simlikchi. Bo'g'in. Ikki jinsli gametafit. Qirqquloq. Ikki jinsli. Xo'p, spermatozoid bilan tuxum hujayra qo'shilib, zigota hosil qiladi. Zigota yana nimaga aylanadi? Yoki kimda muammo bor? Muammo bormi? Kim tushunmay qoldi? Tushunib oldinglarmi? 40 bo'g'imlarniki bilan bir xil ekanmi? Faqat qayerda farq bor ekan? Gametafitda ikki xil edi, ikkita edi. Bularda bitta ekan, qolgan hamma joyi o'xshab ekan. Yana qayerda farq bor? So'ri faqat kimda bo'ladi? 40 bo'g'imdachi? Boshoq bo'ladi. Sporangisi boshoq deyiladi 40 bo'g'imda, so'rus deyiladi 40 quloqda. Tushundingmi? Shu bilan yuksak sporali o'simliklarga yakun yasaymiz. Tushundingizmi? Navbatdagi darsimiz ochiq urug'liklar.